Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda, hozirgi darsimizda tasodifiy qiymat olishni o'rganamiz. Misol uchun 6 bersak, 1 dan 6 gacha bo'lgan raqamlar ichidagi tasodifiysini bizga chiqarib bersin. 7 bersak, 1 dan 7 gacha bo'lgan. 10 bersak, xullas 1 dan 1000 bersak, 1000 ta raqamni ichidan bittasini tanlab bizga chiqarib berish, chiqarib beradigan dasturni ko'rib yozaylik. Endi unaqangi kod yozish uchun birinchi navbatda random degan klassdan obyekt olishimiz kerak. Random degan klass mana control probelni bosib random deb yozishga harakat qilsam, Java util degan paketning ichida ekan bu deb chiqarib beryapti. Random degan klassdan foydalanish uchun avval import qilib olishimiz kerak shu narsani, lekin shuning ustiga mishtik marta bosib yozgan bo'lsam enter bossak, o'zi birinchi qatorga qarasak mana Java util randomdan foydalanaman. Deyishin kerak edi dedi o'zi mana Eclipse o'zi yozib chiqarib qo'ydi. Bu ham Eclipse'ning qulaylik tomonlaridan bittasi. Xullas, tasodifiy qiymatni olish uchun eng birinchi navbatda men random degan klassdan obyekt olishim kerak. Tasodifiy qiymat deb nomlayman. Aytasam tasodifiy son deb nomlayman. Barobar new random. Endi tasodifiy son olish uchun tasodifiy son olish uchun endi bu obyektdan foydalanamiz. Qanday qilib foydalanamiz? Bitta o'zgaruvchi e'lon qilay. Sonim. Qanaqa bu sonda tasodifiy son. Tasodifiy son bo'ladi bu son. Aslida tasodifiy son next int deymizda mana shu yerga qiymat beramiz. Qiymat beramiz. Misol uchun 8 beray. Endi bu 1 dan emas, esinglarda qolsin. 0 dan boshlanadi. 8 ta sonda tasodifiy 0 dan boshlangan 8 ta sonda tasodifiy bittasini chiqarib beradi. Lekin 8 o'zini chiqarmaydi. Shunga adashmaslik kerak. Ko'pchilik shunda adashadi. Men hozir buni ekranga chiqarmoqchi edim. System out printlana. Sonni chiqarib bergan bizga desak sonni chiqarib bergan desak xatolik bo'lyapti chunki nuqtali vergul qolib ketibdi. Mana 5 ni chiqarib berdi. Yana bir marta ishlatsak 3 ni chiqaryapti. Yana bir marta ishlatsak 6 ni chiqaryapti. Yana bir marta ishlatsak yana 6 ni 7 ni chiqaryapti. Yana 7 ni chiqaryapti. Lekin esinglarda bo'lsin, shu hech qachon 8 ni chiqarmaydi. 0 ni chiqarishi mumkin. Bu 8 0 dan boshlab hisoblangani uchun 8 ta 0 dan boshlangan 8 ta sondan bittasini chiqarib berdigani bu. Ya'ni 0 dan 7 gacha bo'lgan sonlar bo'ladi. Misol uchun buni 10 marta chiqarib ko'raylik. Int i barobar 0 dan boshlanib i 10 dan kichik bo'lgan vaqtda i ni bir qadam bilan ko'tarib mana shu siklda ishlatgan desak mana hozir bu chat out bo'ldi. Hammasi ko'rinmayapti. Bunday qilsak ko'rinadi. Mana 0 bor, 7 bor, lekin 8 yo'q. 7 bor, 0 bor, lekin 8 yo'q. Tushunarli bo'ldi shekilli. Endi nima qilamiz? 8 ham o'zi bor bo'lsin deish uchun yo 9 deb qo'yishimiz kerak yoki maka plus 1 deb qo'yishimiz kerak edi. Shunda 0 hech qachon chiqmaydi. 0 chiqmaydi shunda. Bizga kerakli natija mana shu bo'ladi. Mana endi 8 ham chiqyapti. 1 ham chiqyapti, lekin 0 chiqqan yo'q. Xullas, gapning indallosi tasodifiy qiymat olish uchun biz bergan songacha bo'lgan tasodifiy qiymatdan bitta tasodifiy qiymatni olishimiz uchun biz bergan songacha bo'lgan bitta tasodifiy qiymatni eng birinchi navbatda random degan klassdan obyekt olishimiz kerak ekan va undan next int degan joydan foydalanar ekanmiz. Agar biz mana shu yerga bitta son beradigan bo'lsak, u 0 dan boshlab biz bergan songacha bo'lgan miqdordagi sonlarni ichidan bittasini tasodifiy qilib qaytarib berar ekan, lekin biz 0 da olmaylik, bizga o'zimiz kerak, o'zimiz bergan son ham chiqsin deydigan bo'lsak, maka plus 1 deb qo'shib qo'yishimiz kerak ekan. Shu bilan keyin bugun o'tmoqchi bo'lgan darsimiz shu yerda xolos.
Keyingi darsda görüşgünce hayır, salomat bo'linglar.